Borasida gapirib bering, mahsulotlarni tarkibi qanaqa? Xo'p. Man o'zim ichganman bu mahsulotni, mahsulotni natijalaridan. Judayam ko'p manda, aynan oilamda, o'zimda olgan natijalarim ko'p bo'lgani uchun bu mahsulot bilan ishlashni boshladim. May oyida manda yuragimda judayam qattiq og'riqlar paydo bo'lgan. Shu og'riqlar bilan kardiologga borganman. Kardiolog eho qilishdi, yuragimni EKG qilishdida, срочно sizga stent qo'yish kerak. Jar yoqasida turibsiz. Hozir sizni ЭБС, напряжение стенокардия oxirgi stadiyasida turibdi, infarkt bo'lib qolasiz. Shuning uchun hozir yotasiz, deyishdi. O'sha paytda man yotolmas edim, chunki qizim 5 kundan keyin operatsiya bo'lishi kerak edi, сложный operatsiya bo'lishi kerak edi. Hecham ilojim yo'q, man уже больница ga qizimni yotqizgani очередь ga qo'yib qo'ygan edim. Shunaqa yotolmayman, dedim. Keyin o'g'lim yonimda edi. O'g'limga vrachlar aytishdiki, mayli, bo'lmasa uyga olib borib yotqizib qo'yasiz, biz лечение yozib beramiz. 5 kun mana shu dorilarni qimirlamay yotib ichadilarda, operatsiya tugashi bilan сразу bu yerga olib kelib yotqizasiz, deyishdi. Shunga ko'nib uyga qaytib keldim. Yozib bergan dorilarini 1,5 millionga o'g'lim olib berdi. Olib iste'mol qilishni boshladim. Hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Undan oldin 3 kun uyda yotganman, ovqat yemaganman, uxlamaganman og'riqni kuchliligidan. Kechasi bilan yurib chiqardim. Ovqat ham, choy ham icholmay qoldim. Keyin vahima bo'lib qoldim, qo'rquv kelib qoldi. Xuddi ani hozir o'lib qolaman degan qo'rquv bilan yurdim. Shu dorilarni yana ichdim. 5 kun ichdim. Hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Og'riq to'xtamadi, u yoqqa ham bo'lmadi. O'sha ahvol bo'lardi. Bundan 2 oy oldin, mana shu bilasizlar, o'shalar mani gruppaga qo'shib qo'ygan edilar. Shu Global Trend kompaniyasi gruppasiga, u yerdagi natijalarni ko'rib borayotgan edim Telegram kanalda. Shu mahsulot esimga tushib qoldi. Telefon qildim. Manga shunaqa yuragimga stent qo'yishmoqchi. Shunaqa ahvoldaman, ahvolim yaxshi emas, dedim. Oxirgi stadiya, og'ir ahvolingiz deb aytishdi manga. Yurmasdan faqat yotibman deganimda, manga shu mahsulotlarni iching deb tavsiya qildilar. Keyin man aytdim, siz garantiya berasizmi? Manga bir narsa bo'lib qolsa, kim javob beradi, dedim. Yo'q, siz iching, mana hozir Bahodir akaga telefon qiling deb, Bahodir aka bilan gaplashing deb menga Bahodir akani nomerlarini berdilar. Bahodir akaga telefon qildim. Gaplashdim. Ular aytdilar, siz o'zingiz kasbingiz mana shunaqa bo'lsa, o'zingiz tushunasiz, bilasiz nimaligini buni. Tomirlar necha kilometrlarni tashkil qiladi odam tanasida. Nechta stent qo'ydirasiz, qachongacha stent qo'ydirib yurmoqchisiz? Bitta joy ochgan bilan boshqa hamma tomirlar ochilib qolmaydi-ku. Mana shu mahsulotni iste'mol qiling, dedilar. Keyin mayli, dedim, ichib ko'raman deb so'radim, berdilar. Kechqurun shomdan keyin ichdim. Ichgandan keyin 15 minut uxlab qolman. 15 minut uxlab qolib, shu bilan ertasi kech paytgacha uxlaganman, qotib uxlaganman-da. Turganimda og'riqlar yo'q, ko'tarinki kayfiyatdaman, charchoq, holsizliklar yo'q, unaqa terlashlar yo'q. Shunaqa yengil настроение da uyg'ondim. Turib chiqib ovqat yedim, choy ichdim. Hamma hayron uydagilar. Dori ta'sir qilyapti deb o'ylashdi. Qizimni больница ga yotqizdik, operatsiyalar qildirdik. Operatsiyadan chiqishi bilan uni oshqozonini operatsiya qilishgan edi. Dorilar ichish mumkin emas edi unga. 3 kungacha suv ham ichish mumkin emas edi. O'sha 3-kuni suv ichishga ruxsat berganda, qizimga suvga qo'shib balzam berishni boshladim unga ham. Ko'ngli aynirkan, qayt qilarkan, operatsiya bo'lganlar, sochlari to'kilarkan, boshqa boshqa mani qizimda unaqa holatlar bo'lmadi, Xudoga shukur. Sochi ham to'kilmadi. Mana hozir may oyidan beri sog'lom, yaxshi yuribdi. Balzamlarni iste'mol qilyapti. Yaqinda, bugun mana 5-kun, koronavirus bo'ldi, omikron bo'ldi. 3 kun isitmaladi. Smart Lux ichib yurdi. 3 kunda issig'i tushib, yaxshi bo'ldi. Uni orasida akamlar oyoqda yurib infarkt o'tkazib yuborgan ekanlar. Akamlarga berdim balzamlarni, nano balzamlarni. Ular ham ichishni boshladi. Xo'jayinim bilan baravar ikkalovligini o'tkazib qo'yib, ikkalovligiga ichirdim. Hojatga yaxshi borolmayotgandilar. 15 minutdan keyin ikkalovligi hojatxonani eshigini talashib qolishdi. Tezroq chiqing, man ham kiraman, man ham kiraman deb. Keyin xo'jayinim bilan сахар lari bor edi. Сахар lari normaga tushib qoldi. Keyin ularda kechasi ko'p bezovtalik bo'lardi. Hojatga ko'p qatnardilar, prostatit, o'sha shamollash, yallig'lanish jarayonlari bor bo'lsa kerak. Balzam ichganlaridan keyin o'sha narsalar to'xtadi. Bo'g'im og'riqlari, bel og'riqlari to'xtadi. Bemalol o'zlari masjidga borib namoz o'qiydigan bo'ldilar. Hammaga maqtab, hammaga gapirishni boshladilar. Yana bizada o'zimizni reabilitatsion markazimiz bor. Oilaviy ochganmiz. O'sha reabilitatsion markazda nogiron bolalar bilan ishlaymiz. Autistlar, DCPlar, Down, boshqa har turli kasalliklar, ZPR, ZPRR, ZRR, shunaqa bolalarni olib kelishganda biz suvga Power Springni qo'shib qo'yamiz. 20 litrli suvga 4 ta 5 ta pishik qilib qo'yamizda, o'sha suvni bolalarga ichiramiz. Keyin balzam ichiramiz. Monitor apparati tekshiramiz kelgandan keyin. Bu balzamlarni ichgandan keyin yana после tekshirganimizda diagnostikada judayam katta o'zgarishlar chiqadi. Ayniqsa судорожный sindromi bor bolalarda, энурез i bor bolalarda natijalar judayam zo'r. Ana dudulanib gapirayotgan bolalarni dudulanishi ochilib ketyapti. Epilepsiyalar to'xtayapti. Uchinchi kunga borib umuman birinchi kundan kamayadi, ikkinchi kunda bitta, ikkita bo'ladi, uchinchi kundan keyin umuman epilepsiya tutqanog'i tutmayapti bolalarni. Siyib qo'yishi ketyapti bolalarni. Endi psixologlar ham ishlaydi, boshqa yo'q, lekin mana shu mahsulotlarni qo'shib berganimizdan keyin natijalarimiz zo'r bo'lib ketdi-da. Hozir очередь hammaga yozilib keladi очередь bilan и mahsulotni ketayotganda ham yana qo'liga berib yuboramiz. Nanobalzamlar beramiz, зубной pastalar beramiz. Man o'zim tishlarimni davolatayotgan edim, tishimni oldirganimda sindirib qo'yishdida, ildizini olish uchun milklarimni kesib tashlashdi. Ildizini olisholmadi, milkimni kesib tashlagan edi, anaqa burnimni tagigacha прям ichkarigacha kesilgan edi, katta yorilib ketdi-da milkim. Og'riq shunaqa kuchli bo'ldi, og'riq to'xtatadiganlar ham ta'sir qilmadi. O'sha paytda зубной pastani oqi bor edi manda, oq зубной pastani suvga solib chayqadim. Tishimni chayqagan edim. 2 minutda og'rig'i to'xtab qoldi. Umuman boshqa hech narsa yordam bermayotgandi. Shu bilan yara ham bitdi. 3 kunda yaram bitib ketdi. Og'riqlar to'xtab, unaqa. Antennalar yo'qolib Ovozim qoldi. eshitilyaptimi? Ha, endi chiqdi ovozingiz. Связь dan uzilib qoldim, uzr so'rayman. Shu Yo'q, зубной pastalarni nevaram laringit bo'lib qoldi-da, ovozi bo'g'ilganda зубной pastani ozgina yalatib qo'ygan edim. Bo'g'ilishi bir pasda ketdi. Tomog'i ochilib ketdi. Balg'am ko'chishni boshladi. Yo'talib, bilasizlar, laringitda balg'am ko'chishi qiyin bo'ladi, ingalyatsiyalar qilinadi. Shu ingalyatsiyasiz shundoq o'zi сразу balg'am ko'chishni boshladi. Bitta shu зубной pastani yalatib qo'yganimda. Bunaqa natijalarimiz juda ham ko'p. Har bittasini o'rgandim provizor sifatida tarkibini. Man ham 15 yildan oshiq, 20 yilga yaqin.